Sabr qiling, kelin. Ichingizda qurtingiz bormi, nima bola? Ye? Bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kim esmi siz ham, ey? Hozir, mana. Pishdimi ovqat? Hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashav. Uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozirchilikda o'laman. Excuse me, excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirgich chiqqur. Sorry, sorry. Qani, dada? Qani, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Ha. Hmm. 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 Bo'pti. Hop. Qani endi, bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimami, sen eringmi? Eshityapman, kelin. Mashinaga qanaqa kabel qo'yilganmi uyga? Замыкание bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham чётко ishlaydi. Замыкание bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga полный o'tkazsak, ishon, butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh taonliklar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshlasan, kattasan. Ammo kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'limni yuvay hozir. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yursan. Tir. Qorning och, qorning ochmi? Ochmi qorning?